kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 65 test azot va kislorod aralashmasining qaldiroq gazga nisbatan zichligi 2,5 ga teng bo'lsa X ning qiymatini aniqlang demak azot va kisloroddan iborat aralashma nisbati demak 1 ga x azotni yonida 1 bor kislorodni yonida esa x mana shu nisbatni topishimiz kerak nechiga ekanligini agar bu gazlar aralashmasini zichligi qaldiroq gazga nisbatan 2.5 bo'lsa qaldiroq gaz bu suv hosil bo'lishdagi mana bu 2 mol vodorodga 1 mol kislorod to'g'ri keladigan nisbati endi bu yerda vodorodni massasi 4 gramm bo'ladi kislorodni massasi 32 ikki gramm ikkalasini massasi yig'indisi 36 olti gram lekin mollar yig'indisi 3 mol 2 mol vodorod 1 mol kislorod demak 3 mol 3 mol gazlar aralashmasini massasi 36 olti gramm bo'lyapti uch moli demak 1 molni massasi 12 ikki gramm bo'ladi 12 ikki gram taqsim mol demak qaldiroq gazni massasi bir molni massasi o'n ikki gramm taqsim mol demak bu ushbu gazlar aralashmasini massasi esa undan ikki yarim marta ko'p ikki yarimga ko'paytiramiz demak bu yerda chiqadiki o'ttiz gram taqsim mol gazlar aralashmasini malyar massasi o'ttiz gramm taqsim mol chiqadi endi bir moli o'ttiz bo'lsa agar bularni massasi o'ttiz gramm bo'lsa bir moli x mol azot bo'lgan paytda 1 minus ik demak kislorod bo'ladi bir de minus k kislorod bo'ladi massalari esa 30 deyapti demak 28 x va azotning massasi 32 ikki ko'paytirilgan 1 minus ks bu kislorod massasi 30 gramm demak ishlaymiz tenglamani bu yerda demak 28 x minus o'ttiz ikki ix plyus barobar o'ttiz demak -4x bu tomonga plyus bo'lib o'tsa agar bu tomonda esa 30 ayirish bo'lib o'tsa ikki qoladi 2 barobar 4x ga. x barobar 0.5 ga va 1 minus x ham 0.5 ga teng bo'ladi ya'ni bu degani ikkalasini mol nisbati bir biriga teng 0.5 ga 0.5 degan. 0.5 azotga 0.5 kislorod degan. demak 1 mol azotga 1 mol kislorod to'g'ri kelishi kerak degani ya'ni bu agar bu yerda azot bir mol bo'ladigan bo'lsa demak bir molga bir mol to'g'ri kelsa javob s javob bo'ladi bir